Oltin olma. O'tgan zamonda ikki qo'shni yashagan ekan. Biri boy, lekin befarzand, ikkinchisi esa bola chaqasi ko'p, biroq nihoyatda kambag'al ekan. Bola chaqasi ko'p, kambag'al qo'shnining uyi kecha-yu kunduz shovqin-suron, to'polon, bag'ir-bug'ir bo'lib, boy qo'shnisiga hech tinchlik bermas ekan. Bir kuni boy qo'shnisi kambag'alnikiga chiqib, "Tinchlik berasizlarmi, yo'qmi? Yeyishga ovqatlaring yo'q. Hamma yoqdan qarz bo'lib yotibsizlar-ku. Kecha-yu kunduz uylaringda kulgu shovqin-suron, bu nima degan gap?" deb do'quribdi. Shunda kambag'al javob qaytaribdi. "Ey qo'shni, bizning oltin olmalarimiz bor. Shularni dumalatib, o'ynab dimog'imizni choq qilamiz. Shuning uchun bizning uyimizdan kulgu arimaydi." debdi. Bu so'zni eshitgan boy qo'shni indamay o'z uyiga kirib xotiniga. "Xotin, sandiqni och. Oltinlarni ol. Men ularni zargarga olib borib, ikkita oltin olma yasatib kelay. So'ngra biz ham shod-xurram bo'lib yashaymiz." debdi. Xotin sandiqdan oltinlarni olib eriga beribdi. Boy ularni zargarga olib borib, ikkita olma yasatibdi. Olmalarni olib kelib, uyida er-xotin toza dumalatishibdi. Biroq har ikkisida ham hech qanday kulgu paydo bo'lmapti. Ular oltin olmani dumalata charchab, endi qanday qilsak biz ham kulib, xursand bo'lar ekanmiz deb o'ylashibdi. Nihoyat boy yana qo'shnisinikiga chiqib so'rabdi. "Qo'shni, biz ham oltin olmani er-xotin juda ko'p dumalatib hech qanday xursandchilikka ega bo'la olmadik. Buning siri nimada? Aytib beringchi?" debdi. Shunda qo'shnisi: "Ey boy bobo, bizning oltin olmalarimiz, kulgimiz, baxtimiz mana shu bolalarimiz. Biz har kuni shular bilan quvonamiz, kulamiz, yayraymiz. Natijada qiyinchiliklarimiz ham, qarzlarimiz ham unutilib ketiladi. Bular bizning bozorimiz," debdi. Boy o'zining befarzandligidan afsuslanib, peshonasiga bir urib, uyiga kirib ketdi.